Assalomu alaykum hammaga. Bugungi Deno onlayn moshin bozor narxlarini kuzatishni boshlaymiz. Oq Matiz Deno moshini yili 2009-yil 110 ming kilometr yurgan 35 million so'm deyilyapti. Yana savdolashsa bo'ladi. Telefon nomer 94lik kod bilan 518 82 60. Bu Matiz Sharg'undi mashinasi. Yili 2009-yil 77 ming kilometr probeg yurgan. Narxi 32 million so'm deyilyapti. Yana savdolashsa bo'ladi. Telefon raqami 99lik kod bilan 968 10 89. Taksi qilmoqchi bo'lganlar uchun yaxshi taklif. Sariqqa bo'yalgan Sharg'undi mashinasi Matiz. Yili 2005-yil. Narxi 30 million so'm deyilyapti. Yana savdolashsa bo'ladi. Yana ham shu beradi. Telefon raqami 99lik kod bilan 669 97 89. Bu Matiz Deno mashinasi kraskasi toza, yaxshi haydalgan mashina. Yili 2013-yil 54 ming kilometr yurgan probegi. Narxi 4500 dollar deyilyapti. Yana savdolashsa bo'ladi. Telefon nomeri 90lik kod bilan 746 97 97. Spark Qumqo'rg'ondi mashinasi yili 2012-yil 250 ming kilometr probeg bo'lgan
Narxi 6000 dollar deyilyapti. Variantga bor, variantga gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeri 91lik 103 89 69. Spark Termizli maşinası, yeli 2015 yıl, 85.000 kilometre probeg bo'lgan, narxi 6500 dolar deyilyapti. Yana savdolisi bo'ladi, geliştirib beradi bu. Telefon rakamı 91'lik kod bilan 585 57 70. Şu nömerge bağlanıp gelmişsinizler. Nexia 2, rangi oq, denovdi mashina, yili 2015 yil, 67.000 kilometr probeg yurgan, narxi 7350 dollar deyilgan, yani kelishtirib beradi, savdolasi bo'ladi. Telefon raqami 99'lik kod bilan 379 07 42. Nexia 2 yeli 2014 yıl, 28.000 kilometr yurgan probek, narxi 60 milyon deyilyapti. Savdolasi bo'ladi buni ham. Telefon raqami 90'lik kod bilan 266 34 14. Şu nömerge bağlanasızlar. Nexia 1, rangi oq, yili 2006 yıl, 132.000 kilometr yurgan probek, narxi 6000 dollar deyilyapti. Buni ham savdolashsa bo'ladi, kelishtirib beradi bu. Nomeri 90'lik kod bilan 267 67 25.
Nexia 2 1.6 motor donuz. Yili 2016 yil. Zo'r mashina, sastenasi yaxshi. 47 000 kilometr probeg bo'lgan. $72 million so'm deyilyapti, yana kelishtirib beradi bu ham. Savdolasha olasizlar. Telefon raqami 99'lik kod bilan 815 06 26. Lacetti termizli mashinasi. Yili 2015 yil. 150 000 kilometr yurgan, probeg bo'lgan. Narxi 87 million so'm deyilyapti. Savdolashsa bo'ladi, kelishtirib beradi bu ham. Telefon raqami 93'lik kod bilan 639 90 90. Cobalt Denodi mashinasi, rangi oq, yili 2016 yil, 45 000 kilometr yurgan probeg, narxi $8,000, oxirgi beradigan narx shu ekan, boshqa kelishtirmayman deyapti. Metan baloni bor, gaz baloni, mashin sastenasi zo'r. Holati yaxshi. Telefon raqami 97'lik kod bilan 213 43 33.
Kobalt. Shirchini mashinasi. Yili 2014 yil. 35.000 kilometr probeg yozilgan. Narxi 75 million so'm. Deyilyapti, yana savdolashsa bo'ladi buni. Telefon raqami 91lik kod bilan 982 73 39. Yangi Cobalt. Rangi oq. Yili 2020 yil. 500 km probeg yurgan. Narxi 105 million so'm deyilyapti. Yana savdolashsa bo'ladi buni. Kelishtirib beradi. Telefon raqami 91lik kod bilan 901 01 66. Yana bitta Cobalt. Buni ham rangi oq, 2-chi pozitsiya Denovda mashinasi. Yili 2019 yil. 49.000 km yurgan. Narxi 10.800 dollar deyilyapti. Savdolashsa bo'ladi. Telefon raqami 99lik kod bilan 779 49 49. Gentra, rangi oq, yangi mashin, 5 probek, Denovda mashinasi, yili 2020 yil, narxi 13.000 dollar deyilyapti, variantga bor, variant qilsa bo'ladi. Telefon raqami 90lik kod bilan 954 00 75.
Jentra yana bitta oq, rangi oq. Denovda mashinasi. Yili 2016-yil. 90 000 km probeg bo'lgan. Narxi 95 million deyilyapti. 95 million so'm. Yana savdolashsa bo'ladi. Telefon raqami 97lik kod bilan 550 20 07. Malibu 2, rangi oq, içi saloni kojalik, Denovda mashinasi, yili 2019-yil, probeg 27 000 km bo'lgan, narxi 21 000 dollar deyilyapti, yana savdolashsa bo'ladi. Telefon raqami 91lik kod bilan 238 40 00. Yangi Labo Denovda mashinasi, rangi oq, yili 2019-yil, 150 km yurgan, deyarli yurmagan, shuni turibdi uyda. Narxi 95 million so'm deyilyapti, yana kelishsa bo'ladi. Telefon raqami 99lik kod bilan 459 06 94. Damas Labo Sherobodni mashinasi, rangi oq, yili 2008-yil, narxi 6200 dollar deyilyapti. Savdolashsa bo'ladi buni ham. Telefon raqami 94lik kod bilan 264 12 30. Damas, rangi oq, angorni mashinasi, zo'r ichlari polni qilib chiqilgan, idealni mehr berilgan boshqacha qilib. Yili 2019-yil,
22 bin kilometr probeg yürgen. Narxı 8500 dollar deyilyapti. Telefon rakamı 91'lik kod bilan 577 8013. Arzon narxga Damas Labo turbo mashinasi. Holati normal, o'rtacha. Yili 97-yil. Narxini 42 million deyilyapti, yana savdolashsa bo'ladi. Srochniga sotilar ekan bu mashina. Telefon raqami 93'lik kod bilan 599 73 03. Damas, oq Damas. Uzundi mashinasi. Deyarli yangi mashina. Yili 2020-yil. 2500 km probeg yurgan. Narxi 80 million deyilyapti, yana kelishtiradi. Savdolashsa bo'ladi. Telefon raqami 90'lik kod bilan 520 83 83. Xitoy Damas. Termizli mashinasi. Srochniga sotilar ekan. Rangi oq. Yili 2007-yil. 145 000 km probeg bo'lgan. Narxi 30 million deyilyapti. Srochni sotiladi bu ham. Savdolashsa bo'ladi. Telefon raqami 91'lik kod bilan 903 76 78.
Damas, rangi oq. Yili 2015-yil. Qiziriqdi mashinasi. 72 ming kilometr probeg yurgan. Holati yangiday. O'sha yilga nisbatan. Narxi 7000 dollar deyilyapti. Buni ham savdolashsa bo'ladi. Telefon raqami 91'lik kod bilan 976 35 51.